Hurmatli usta akalar, uylarni nima bilan qurishni bilmayotgan bo'lsanglar, men sizlarga пеноблок ka tavsiya qilib qolaman. Hozir обзор qilib beraman, layklarni bosib qo'yasizlar. Bir dona пеноблок imizga ketiladigan сырьё lar haqida ma'lumot beraman. Xo'p, bunga 450 markali sement qo'shilyapti, hurmatli do'stlar. Undan tashqari o'zini maxsus gipslari bo'ladi, qorishmalari bo'ladi, порошок lari bo'ladi. Shu tariqa bitta пеноблок imiz tayyor bo'ladi. Bir dona пеноблок imiz размер i 60 30 20 размер da bo'ladi. Qurigandan keyin sof og'irligi 7 yoki 8 kilo atrofida bo'ladi. Hozir men Toshkent viloyati Parkent tumanida joylashgan Bekistagamga qarashli пеноблок sexidaman. Atmosferaga bitta o'zinglar guvoh bo'lasizlar. Bir dona пеноблок imizni hozirgi kundagi narxi, agar sizlar sexdan kelib olib ketaman deydigan bo'lsanglar, 10 500 so'mdan olib ketsanglar bo'ladi. Yo'q ekan, bizani vaqtimiz yo'q, telefon qilamiz, доставка orqali chiqarib yuborsin deydigan bo'lsanglar, 11 000 so'mdan uylarga kirib boradi. 500 so'm разница qilyapti, hurmatli do'stlar. Ko'p joylarda solishtirib ko'rasizlar, 11 ming, 11,5 ming atrofida sotilayotgan joyida Bekist akam narxi в общем tushirib yubordi. Ya'ni 10,5 ming olib ketasizlar, 11 000 so'mdan доставка qildirasizlar. Так что aloqaga chiqaverasizlar.